Dünyada hozir va vaqti vaqti bilan turli yo'llar bilan baholanish mumkin bo'lgan turli xil vaziyatlar mavjud. Qiziq, kulguli, g'alati va hatto hayratlanarli. Ularning ko'pchiligi e'tiborga olinmaydi, lekin hali ham kameraga tushishga muvaffaq bo'lganlar bor. Aynan hozir men sizlarga mana shunday holatlardan bir nechtasini namoyish etaman. Lekin video boshlanishidan oldin do'stona like bosib qo'yishlikni unutmang. Bu yerda hech qanday g'ayrioddiy narsa yo'q. Bu odam shunchaki itlari bilan velosipedda sayr qilmoqda. Bu holat esa biroz g'alati va g'ayrioddiy. Alligator bolasi ortidan qushlar yo'lni kesib o'tishyapti. Bu yerda vaziyat o'ta og'ir. Siz shunchaki ushbu hududdagi tutun darajasiga qarang. Mana yana bir shunga o'xshash holat. Ishonchim komilki, itlar o'z dumlari bilan o'ynashlari haqida hamma bilsa kerak. Lekin bir vaqtning o'zida ham dumini tishlab, ham harakat qilgani bu yangilik menimcha. Buyurtmani mijozga yetkazishga shoshilayotgan kuryer bilan bir vaqtning o'zida ham kulguli, ham achinarli holat yuz berdi. Bu erkak do'kondan navbatda turganda, oldidagi odamning telefonini o'g'irladi va birdan kuzatuv kamerani ko'rib qoldi va hech narsa bo'lmagandek kameraga kulib yana telefonini joyiga qo'ydi. Ushbu savdo do'konining qo'riqchisi polda yotgan baqlashkadagi gazlangan suv uning qo'lidagi haqiqiy granataga aylanishi mumkinligini bilmagandi. İlonlar har xil atrof muhit sharoitlarga moslashishi bilan hayratlanarli. Bu ilon nima uchun daraxtga chiqishga qaror qilgani noma'lum, lekin albatta hech kim uni oldindan uchratishlikni xohlamagan bo'lardi. Bu erkak o'z smenasining qolgan qismini imkon qadar tezroq bajarib, tinchgina uyga ketmoqchi edi, lekin ko'rib turganingizdek nimadir o'xshamadi va rejasidagidek bo'lmadi. Do'konga tashrif buyuruvchilar aniq bunaqasini kutmagandi. Kutilmaganda bu erkak oti bilan do'konga xarid qilgani kirib keldi va bu ayolning o'zi taqdir taqozosi bilan o'zi chiqa olmasdan birovning garajiga qamalib qolishini kutmagandi. Ha do'stlar, dunyoda hamma narsa sodir bo'lishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, ba'zida hatto kichik xato ham halokatli bo'lishi mumkin. Mana nima uchun televizorda ko'rgan hamma narsaga ishonmaslik kerak va umuman olganda muammoni hal qilish uchun mutaxassisni chaqirish osonroq edi. Lekin bu erkak hamma narsani o'zim bilaman deb qaror qildi. Mashinangizdagi moyni almashtirishingiz kerak bo'lsa, unda bu masalani mexanikka ishonib topshirganingiz yaxshiroq. Aks holda har narsa sodir bo'lishi mumkin. Har birimiz hech bo'lmaganda bir marta bo'lsa ham ushbu holatga duch kelganmiz. Lekin bechara bu qizlarning holati esa o'ta achinarliroq. Agar sizning ish joyingiz xavfsiz deb hisoblasangiz, shoshilinch xulosalar chiqarishga shoshilmang, chunki ehtimol qandaydir yovvoyi hayvon sizning oldingizga tashrif buyurishga qaror qilishi mumkin. Bu yigit shunchaki mototsiklida ketayotib telefonida gaplashmoqda va bu g'ayrioddiy narsaga o'xshamaydi, lekin bu qanday sodir bo'lishini diqqat bilan ko'rib chiqing. Ushbu videoda ikkita omadsiz o'g'rining uydagi plazma televizorini o'g'irlamoqchi bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Ammo hamma narsa ularning rejalaridek bo'lmayapti.
Bu erkak loyiha kurmaktan ehtiyotkorlik bilan o'tishga qanchalik urinmasin, muvaffaqiyatga erishmadi. Natijada u yiqilib hamma joyi rasvo bo'ldi. Pizza pishirish bu qanchalik qiyin, ayniqsa u katta bo'lsa va bu holat kutilmaganda bu bechara qiz bilan sodir bo'ldi. Yovvoyi cho'chqa kutilmaganda choyxonaga kirib, hamma joyni dabdalasini chiqarib tashladi. Futbol o'yinlarida aqlga sig'maydigan voqealar tez-tez sodir bo'ladi va ular kamera tasviriga tushib qolishlari yaxshi. Aks holda ushbu ko'rib turganingizdagi holatga hech kim shunchaki gap bilan ishonmagan bo'lardi. Odatda hayvonlar bizning infratuzilmamiz bilan nima qilishni bilishmaydi, lekin bu tuyaqush bu yo'l nima uchun ekanligini aniq bilardi. Shuning uchun u velosipedchilar bilan poygada soatiga 70 km tezlikda yugurishni boshladi. Bu ayol o'z do'stlari bilan plyajda dam olishni xohladi va uning qo'lida bir pachka chips bor edi. Uni bir nechta chaykalar bilan bo'lishishga qaror qildi. Buning o'rniga qushlar unga qarshi birlashib qat'iy hujum qilishdi. Ba'zi fotograflar rasmlari ajoyib chiqishlari va ayniqsa to'y marosimlaridagi rasmlari esda qolarli bo'lib chiqishi uchun hamma narsani qilishga tayyor. Ana xalos. Bu holat aniq esdan chiqmaydigan bo'lib qoladi. Bu yigitga qarab, u bir necha soniya ichida o'zini shaxsiy rekordini o'rnatishini kutish mumkin. Ammo jiddiy og'irlik bilan bunday ajoyib saltoni hech kim kutmagan edi. Ko'rib turganingizdek, ushbu yuk mashina haydovchisi mashinasining gabariti, ya'ni hajmi haqida butunlay unutib qo'yganga o'xshaydi. Bu esa jiddiy muammolarga olib keldi. Ushbu mashinaning haydovchisi yo'lda juda ajoyib tryuklarni bajarmoqda, ammo o'ylaymanki, u buni o'z xohishi bilan qilmayapti. Mana yana bir xavfsizlik qoidalarini unutib, mashinasini ruchnikka qo'ymagan haydovchining oqibati. Yaxshiyamki, yo'ldan o'tayotgan bu yigit o'z vaqtida mashinani to'xtatib qoldi. Do'stlar, agarda videorolikni oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.